ko'rsatuv ijodkorlaridan, ayniqsa ko'rsatuvimiz rejissyori Sanjar Matkarimovdan o'zimni uzrimni so'rayman va o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Sizlar juda ham zo'r ijodkorsizlar, juda ham zo'r insonsizlar. Sizlar bilan juda ham maza qilib ishladim. Bolajonlar, sizlarni ham juda ham yaxshi ko'raman. Yaqinlarimni himoya qilish maqsadida shu fikrga keldim, shu qarorga keldim va sizdan besoroq Sanjar aka bu narsani e'lon qilmoqchi bo'ldim. Chunki sizga bir necha marta aytganimda siz bu narsani rad qildingiz. İnsanlarga, negativchilarga, siz bilan ortamızda hiç narsa yo'qligini isbotlash maqsadida bolalarimni shani uchun va ko'rsatuvimiz ijodkorlarni himoya qilish uchun men ko'rsatuvni tark etaman. Yaxshi yomon gaplarim bo'lsa uzr, hali birga ko'p yana ijod qilamiz. Eshilarga roch bola tilidan ko'rsatuv eng zo'r ko'rsatuv. Hech qachon to'xtab qolmanglar.